Ushbu videoda shoshib o'tkazayotgan insonni zurriyotidan Baytullohning bo'lajak imomlari chiqsin. Ushbu videoda shoshib o'tkazayotgani singari Sirot ko'prigidan shoshib o'tib ketsin. Nomai amal daftari o'ng qo'lidan berilsin. Do'stim, qarang niyatlarni go'zalligini, undan-da go'zal narsani ko'rsataman. Arab alifbosini o'qishda bilmaysiz, lekin Qur'on o'qishni qalbingiz ila xohlaysizmi? Ko'rib turgan kitobinglar 6 ta kitobni bitta kitobga jamlanmasi bo'lib, ya'ni kim Qur'onimiz kirill alifbosida yozilgani. Harflariga e'tibor bersanglar, dona-dona holatda yozilgan. Qolaversa, sarg'ish ranglar bilan yozilgan hisobiga ko'z nurlarini toldirmaydi. Kitobimizda hattoki ruchkali Qur'onga o'xshab ishlatsangiz ham bo'ladi. Kitobimizni mana shu videoda ko'rib turgan jannatiy birodarim uchun, birodarim, siz aytyapman, yuzingizni qarang nurliligini, aynan siz uchun Rossiya bo'ylab yetkazib berish xizmatlari mutlaqo bepul bo'lib, xarid qilish uchun +7 kodi bilan 953 159 96 06 raqamlariga WhatsApp orqali murojaat qilishingiz mumkin. Ahlan va sahlan.